26 kishi ko'taradimi? Bemalol. O'ynatib yuboradi. O'ynatib yuboradi. Assalomu alaykum Agrota Holding kuzatuvchilari va agregatga qiziqadigan akalar, ukalar. Mana bugungi video obzorimiz Turkiyaning Turan kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan 26 ot kushidan 220 ot kushigacha bo'lgan traktorlarimiz uchun har xil turdagi puluklarimiz olib kelingan, sotuvda mavjud. Mana yonimda turgan 3 korpusli, ya'ni 2+1 pulugimiz, ya'ni оборотный aylanma pulugimiz bor. Undan tashqari bizda aylanmaydigan klassik puluklarimiz ham bor. Ular endi mini traktorlar uchun moslashgan. Bu pulugimiz 110 ot kushidan baland traktorlar uchun mo'ljallangan. Sababi buni atvallari katta bo'ladi, bemalol aylantirib ishlatsangiz bo'ladi. Undan tashqari bizda 4 korpusli, 5 korpusli puluklarimiz ham bor. Xohlaganlar uchun zakazga xohlagancha puluk yasatib berishimiz ham mumkin. Mini traktorlarimiz uchun 26 ot kuchi, 40-50 ot kuchi hadovoyroq hisoblanadi. O'shaning uchun ularga ham bor. Ko'pchilik so'raydi, Belarus traktorlari. Belarus bu xohlagan traktorga puluklarimiz sotuvda mavjud. Kelasizlar, adres tushuntiramiz, pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol biz bilan aloqaga chiqishlaring mumkin. Qiziqarli va foydali videolarni o'tkazib yubormaslik uchun bizga obuna bo'lishni unutmang.